Men bu yerga kelishimdan oldin ko'zim og'riydi. Bu kasallik menga 9 yil oldin bo'ldi. 9 yildan beri mana shu Toshkentda qayerda glaznoy doktor bo'lsa hammasiga borganman. Qora qamichmi, toshmiymi, hech qat qolmagan chasniymi. Уже 9 yil diyeta qildim. Diyetalarim ham ta'sir qilmadi. Doktorga boraman, назначение yozib berishadi. Qilaman, parhez qilaman, baribir foydasi bo'lmaydi. Chilonzorga ham borganman, hech qat qolmadi. Keyin oxiri shu Jamshid akani eshitib, qidirib, topib keldim. Mana muolajani boshlaganimga 20 kunlar bo'ldi. Yo'q, 20 kun bo'lgan bo'lsa, hozir ko'zim rosa ham yaxshi, Xudoga shukr qilaman. Men bu yerga kelmasimdan doktorlarga borganimda, doktorlar farzandli bo'lmayman deb taqiqlashuvdi. 2ta farzandim bor. Hozir Jamshid akadan so'raganimda bo'lmagan gap. Mana yaxshi bo'lib ketdi ko'zingiz, farzandli bo'lsangiz bo'ladi deb aytdilar. Xudoga shukr qilaman. Xudoyim shu Jamshid aka sababli menga shifo berganidan. Ko'zingizdagi holat nima edi? Nima masala bilan borgandingiz doktorlarga? Ko'zim o'zidan o'zi mana shu qichishardi. Keyin men qichirdim. U вообще страшный bo'lib, juda ham ko'rganda odamni vahmasi keladigan darajada qizarib ketdi ko'zim. Hech qaysi doktor menga yordam bera olmadi. Muolaja qiladi, 1 hafta, 2 hafta qilishadi. Yana borsam bittaga dushi boraman, u meni davolay olmaydi-da. Keyin men sizga boshqa bitta vrachchi, yaxshi, mendan ham yaxshi sizga o'shani adresini beraman deydi. U meni o'shanga jo'natadi. Men boraman, lekin foydasi bo'lmaydi. Shu holat menda takrorlanaveradi. Hozir ko'zingizdagi qizarlik ketdi, Qizarishlari ketdi, Xudoga shukr. Qichishlari ham ketdi, Xudoga shukr. Ko'rishlarim yaxshi, zrenalarim yaxshi. Hech qanaqa shikoyatim qolmadi ko'zimdan. Shu muolajam ozgina qoldi, shuni davom ettirsam, Xudo xolisa bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham kattakon. Bundan-da ko'p odamlarga yordamingiz tegishini xohlayman. Rahmat. Sog' bo'ling.